Diqqat aholiga tezkor xabar. Kecha ko'tarilgan narx-navo bugunga kelib yana pastladi. Ushbu videorolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like va podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosganlar video oxirida 15 ming so'm egasi bo'lasiz. Markaziy bank xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan 24-avgustdan amalda bo'ladigan qiymatini e'lon qildi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 22.38 so'mga pastlab 12067 so'mni tashkil qildi. Rossiya rubli 0.57 so'mga pastlab 127.86 so'm bo'ldi.